Salom bolalar, men sizlar bilan Jahongir Minecraft. Bugun sizlar bilan Survival o'ynaymiz. Uka, ya'ni men ukam ham kirgan. Uka kirganmisan? Qaysi? Men serverimga kir. Serverimga kir. Ha, serverim chiqmayapti. Aka. Bolalar nosozlik bo'pti. Davay bo'lsam ketdi. Hop, biza piramidaga kirishimiz kerak. Bu 111 serveri bu. Uka blok olib oldingmi yetarlicha? O ukamni aylanayda. Au. Nechta bloking bor? Rahmat. Nechta bloking bor? 14 ta. 15 ta qilib ketay shuni. 20 tadan oz bo'ldi. Men ham qolishmayman. 25 ta. Shuni 20 ta qilib qo'yib kiray. Bo'lsam, davay men birinchi kiraman. Aka, Ha, ikkinchisi ham bor-ku, mana shu meniki bo'lsin, ikkinchisi seniki bo'lsin. Qara. Qara, bu ikkita sandiq meniki, qara. Ha, ikkinchisi ham. Qara, mana bittasi meniki, mana ikkitasi seniki. Ha, qara, ikkitani och sen. Aka, ikkinchisida ham bittasi seniki. Yo'q, buni ochma, buni ochma sen. Ana shuni och. Qara, men nima topdim? 4 ta temir topdim. 4 ta suyak. Senchi, senchi. Meni sandig'imga tegma. Nima bo'ldi? Nechta sandiqqa kirding sen? Ikkitasiga. Bitta manga, bittamga tegdi. Ha, uka 3 ta sandiqqa ham kirdim. 11 ta temirim bor. 7 ta temirim bor, uka, insofsiz. Ha. Bolalar meni dadam chaqirib qo'ydi, shunga chaqirib nima edi, ha deb edim. Bo'lmasam ketdi. Voy! Nima qilyapti bu? Bola. Voy, menga blok yetmay qoldi. Blok. Tavba qildim, blok yetmay qoldi. Chiqib ketdim. Dobo, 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 dobo. Uka bor, senda nechta almaz bor? Uka, 0 ta. Bitta almaz bor. Qara, senda nechta oltin bor? 0 ta. Voy bo'lmasam kambag'al bo'lib qolsan. Ketdik, qayda? Ha, juda daraxt ko'rdim men. Qani? Ha, men ham ko'rdim. Chaking necha o'zi? Nima? Men shakar qamishlarni olay. Chaqim 30 ma, 40 mata. Shakar qamishlarni ol. Qanaqa shakar qamish? Voy, shakarmi deyan, novotmi deyan, tuzmi deyan, nimadir edi. Bildim. Bilaman. Bambuk edi. Yo'q. Bola nima edi? Qo'yning So'kinma. so'kini bordim. Qo'yning Endi qutqasi. YouTube'ga rek bo'lib ketadi meni gapim. Qo'yning qutqasi de. Ozgina cho'qib. Menga bitta topor yasa, topor yasab ber. Topdan o'ta qaytib topor yasab. Men esa daraxt chovyapman ekan. Ovqatlar, Mana qornim och emas meni chunki Nimaga? Zombi go'shti yeb oldim. Oson qilib turay. Va endi chit ishlatyapsan, endi bola bu chitni yoqib oldi, bu qornini to'ydirib oldi chit bilan. Bo'ldi, chitni o'chir uka. Voy, nima edi, g'irrom chitingni yoqtirmayman men. Aka, men bitta bo'lsam o'yin tugaydi. Senga islatib turdim. O'lsang o'laver. O'lsam o'yin tugaydi. Bilmaysan. Uka temir berib tur. Uka, ikkita temir berib tur. Temiring o'zing. Bitta temir berib tur. 5 ta temirim bor dajon. Uka, endi yetma, temir berib tur, temir kerak. Ber. Menga ham yetmaydi temir. Uka, bittagina topor yasay, temir berib tur. Bermaysanmi? Hozir qo'rqitay. Bo'ldi. Hozir beraman. Bu yoqqa bir donagina temir kerak. Bir don tashlab ber. Temirni hozir qaytarib beraman. Bitta топор bersak, hammasini qaytarib beraman. Tashlab, bir donagina temir kerak. Топор uchun. Uka. Tashlab. Beraman, ilanma. Tasha. Tasha, kerak топор menga. Qo'ylarni qoqib olay, ber. Bermasang rozi emasman senga, ukana. Qancha temir beray deman senga. Insofsiz. Qo'y juni beraman 3 ta. Bittagina tashlab ber. Bittami? Bir dona. Ma. Temir dedim, mayli teshib chiqsin. Qaychi kerak edi-ku senga. Yo'q, menga топор kerak edi. Qaychini menga ber bo'lmasa. Voy, iflos. Undan ko'ra bitta temir bersang o'ylasmiding, tashlab jeb qo'ydi, uka. Bu hali ikki zamonda ham tashlamaydi bu. Man qo'y jini. Qani, qani, qani. Mana топор. Топор ti yasagancha 2 asr umrim o'tib ketdi. Barselona qo'shig'i. Ha.